Uskunamizni mana shunaqa bitadigan joyi bor, ko'rayotganingizdek, подшипник lik. Bu maxsus нержавейка uchun juda ham og'ir. Xitoydan buni ham заказ qilgan. Кирпич. Hozir qarasizlar, bu kishini gradusi bilan mana bir xilasiga graduslar ham bor. Ha, juda baquvvat. Нержавейка 0,9, чистый плюсовой. Bu ключ ni hozir ko'rasizlar. 90 qil, keyin shuni ushlab tur, ko'rsatay bitta. Yana ozgina. 90 deb turibdi tagi, ko'rasizlarmi? Bo'libdi bu. Roliki bor uchta shu yerda. Bu tomonga birdan yoqqiz, birdan ko'rinadi. Mana shunday bukiladi. Bu qiyshaygani нержавейка baquvvatligidan уже mana shu joylardan qiyshayapti. Lekin gradusi 90 gradusga chiqarib berdik. Mana bu uskunamiz. Ham 180 qilib beradi bitta joyga aylantirib. Mana shunaqasiga yumaloq qilib. Ham 90 gradus qilib beradi. Bunaqa dastachalar ham bor, ruchkachasi qo'yayotganingizda. Buraysizlar bir tomonga, bir tomonga. Bu bilsaga narsa. Xullas, obuna bo'lib, layk bossangiz agar, bundan ham yaxshi videolar oldinda. Mana shu tomonniki ham masala yo'qdi. Mana shu yasalyapmiz, ko'rganingizdek. Bu tomonni ham biror joy yasadik. Biror joyi kesilgan, chizilgan bo'libdi. Mana pastga yasalyapmiz. Mana shu tomonniki ham masala yo'qdi. Mana shu yasalyapmiz, ko'rganingizdek. Bu tomonni ham biror joy yasadik. Biror joyi kesilgan, chizilgan bo'libdi. Mana pastga yasalyapmiz.